Kecha mana Telegram kanalimizda o'tkazilgan odam qo'shish aksiyasi bo'yicha g'olib bo'lgan profil egasi mana o'zlari. Haqiqat degan? Keldikmi? Ha, keldik. Davom etamiz yana. Mana bugun turmush o'rtog'im tug'ilgan kuni, baxtimizga sog' bo'lsin, ota-onasi ham baxtiga sog' bo'lsin. Kecha kontakt qo'shib va g'olib bo'lgan profil egasi menman. Tug'ilgan kun muborak bo'lsin, muborak. Bag'ishlanar bugun sizga dildan aytilgan har tilak. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, hayajon ila yuraklar chinchingildan tabriklaymiz. Bu oqshom bo'lsin muborak. Har taraf sochilibdi yog'dular, yorishib butun olam shu dam. Bu oqshom barcha do'stlar mehmonlar. Baxtimizga, farzandlarimiz baxtiga doim sog'-salomat yursin, tan joni sog' bo'lsin. Alloh taolodan asrab, xonadonimizga hamyalashib kelsinlar, sizlarimiz kelsinlar. Hozirgi qo'shig'imiz turmush o'rtog'imiz nomidan edi. Birinchi aytgan qo'shig'imiz endi bir ota-onalar haqida bir chiroyli qo'shiqlar bersam sizga bag'ishlangan farzandiga nasihat sifatida bo'ladi. Mo'jiza bo'lsin, hamisha sog' bo'ling. Davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Kimday noyobga va har durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil tubida saqlagaylar kim. Boshqa birovda mukoshonang topilmaydi. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Men bunday noyobga mardonang topilmaydi. Hayal qolsang kutib ostonani teshgay ular ko'zing. Ular ketganda bu yangilik sarostonang topilmaydi. Unutma avvalo ota-onang holini so'rmoqni. Judo bo'lgan ko'zing yoqlashga bog'ona topilmaydi. Ota-onang topilmaydi. Kim bunday
Shunday noyobga har durdona topilmaydi. Rahmat, rahmat, rahmat. Allah'a rahmat, rahmat. Yaxshi yubiley bo'lsin. Tabriklaymiz yana bir bor.